Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz va YouTube kanali kuzatuvchilari. Mega Avto 7070 kanalining obunachilari. Mana bugun yakshanba, bozorlarimizni yengillatdik. Hop. Bitta Kia K5 ancha navorot qilinganidan kelib qoldi qo'limizga. Mana ko'rishingiz mumkin. Rangi ham boshqacha. Dartman Blue'ga o'xshagan kurgovoy tonirovka. Mana karbon elementlarda mana afzal qilgan. Podnoshkalar. Ablisotkalargacha. Mashinamiz 2023 60 ming probega. Пружинные сиденья. Üçüncü payısı bezlik variant. Maşinani ancha mehr bergan. Bakovlarga. Alip. Batman kino stili mashinasiga o'xshaydi. Xullas mana shu navorot bo'lgan Kia K5'imizni sotuvdi. Xullas mashinamizni 23.500 dollarga berib yuboramiz. Mashina minishga tayyor. Buni Devo mashinalarga barter 8 ming 10 ming puli bolalarga bank ham qilib bersak bo'laveradi. Ko'ringlar, dastavka qilib O'zbekistonning hamma viloyatiga yetkazib beramiz. Kia K5 minaman deganlar, marhamat, aloqaga chiqamiz. Xo'p. Bunisi oldin obzorini ko'rsatganman, bu 22. Buni 24 mingga beramiz. Bu lukli variant. Xo'p, ko'pchilik Captiva 4 so'radi mana. 4 so'raganlarga Captiva 4 2018 72 ming probegda. Marhamat. Hop, aka tashlab beraman. Kraskalari top toza. Qana olacağam buni. Mana salon holatlari. 72 ming yurgan. Q4 motor. Mashinamizda gazlar ham bor. Mashina minishga tayyor. Ko'ringlar, bu mashinamizni 18.500 dollarga beramiz. Uni Devo mashinalarga barter O'zbekistonning hamma viloyatiga dastavka qilib yetkazsak ham bo'laveradi. Keyingi mashinamiz Captiva 4 ko'rinishga olib kelgan 2008 Captiva 1da 4 bo'lgan varianti. 200 mingdan oshiqroq yurgan. 20 diska balonlar qadargan. Puli 9 ming dollarga berib yuboramiz. Ko'ringlar. Buni ham propan gazlari bor, bu yerda kraskalari bor. Holatlari yomon emas, chiroyli chiqurlar. Monitorlar. Ko'ringlar, Captiva 1da 4 bo'lgan variant 3.2 motorda. Bu ham sotuvda 9 ming dollar. Hop, keyingi mashinamiz Mercedes ML 2008-yil. Yarımlı motorligi ML.
Full 20 diska balonlarda kudrovoy tonirovkasiga ruxsatnomalari bor. Mashinamizda qizig'i propan gazdan ustanovka bo'lgan. Salon holatlari. Mana lyuk. Mercedes ishqibozlari bo'lsa, marhamat, ML 2013 ko'rinishga olib kelingan restyling. Ko'rinishlar. Motor, korobka, hadovolar yaxshi. Ko'ringlar. Uni 14,5 ming dollarga beramiz. Oxirgi avlod propan gazda ustanovka bo'lgan minishga tayyor Mercedes ML 350. Hop, Cobalt minaman deganlarga mana 23 Cobalt 19 ming yurgan. 4 kraskalari toza, propan gazi bor. Mana bu ham barterga kelib qolgan. Buni ham 11.700 dollarga berib yuboramiz. Cobalt ishqibozlari bo'lsa. Cherry minaman deganlarga Cherry 7 Pro 2023 48 ming yurgan. Hop, buni 19 ming dollar. Kaskalari top toza. Hop, hurmatli obunachilarimiz va YouTube kanali kuzatuvchilari. Hop. Bizdan uzoqlashmanglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Yana yangiliklarimiz bor. Hammaga omad. Rahmat kattakon, salomat bo'linglar. Qolgan tushunmagan gaplarni telefonda, Telegram, WhatsApp orqali gaplashamiz. Hammaga omad. Rahmat, e'tibor uchun salomat bo'linglar.